multiradarlar yurgan holda rasmga olish mumkinmi degan savol ham yo'llangan shunga to'xtalib o'tadigan bo'lsak albatta multiradar qurilmalari hozirgi kunda bizda o'sha yo'l transport hodisalarini oldini olish uchun foydalanayotgan eng asosiy qurilmamizdan biri hisoblanyapti sababi oldin viloyatimizda beshta multiradar faoliyat yuritgan bo'lsa hozirgi kunda yigirmata ult radarga jihozlangan xizmat avtomashinalardan foydalanilyapti ularni o'sha o'zini dasturida turgan holatda ham harakatlanayotgan holatda ham qoidabuzarlik aniqlash programmasi mavjud shunaqa savollar fuqarolar <laughs> tomonidan boshqarmaga ham ma'muriy amaliyot bo'limiga ham e'tirozli savollar kelib tushyapti harakatlanib turgan paytida qoidabuzarligini qayd qilib qilgan holatlar bo'ldi deb bu o'sha dasturida o'zini programmasida bor bu mumkin qisqa qilib aytganimizda harakatlanayotgan holatda qoidabuzarlik aniqlashi belgilab qo'yilgan